1700 dollarga kichkina mashina olishni xohlaysizmi? Elektrichskiy qarang. Zaryadlari zo'r, akkumulyatorlari original, zavodskiy, O'zbekistonda yig'ilyapti. Eng muhimi bu kichkina mashincha. Kamiga 1 tonna yuk ham ko'taradi. Agar Islom Jo'rayev kanalidan ko'rdim desangiz, bunga 50 dollar skidkasi bor. Qarang. Mashincha zo'r, ajoyib. Mashina qanday funksiyasi bo'lsa, ya'ni bakovoylari bor, yonadi, poворотниклари hamma funksiyani bajaradi. Signali ham bor. Mokri asfalt, oq, qora ranglaridan bor. Hammasi bir-biridan ajoyib. Bularni hozir mana 1650 dan olishingiz mumkin bo'lsa, 1300 dollardan u yoqda 600 kilogramlik kabinali variantlari ham bor. Hozir video davomida Bodo Motoga kelganmiz o'zimizni Abdurashid ekan oldiga. Elektrichkilarni o'sha odam ko'taradigandan boshlab 1.5 tonnagachasi bor, o'shalarni ko'rsatamiz va Alp Motors bor. Alp Motorsda o'rtoqlar benzinli muravaylarni qancha? 1 tonnadan 4 tonnagacha ko'taradigan bor, yo 500 kilodan. Hozir video davomida aytishdi. Aniq ko'rsatamiz. Narxlari ham eng qizig'i zavod narxida olasiz. Ya'ni zavodda ishlab chiqarilgan narx hozir ayni paytda Namanganning Kosonsoyda turibmiz. Shu yerda olib ketishingiz mumkin. Qirg'iziston Olabuqaga ham yaqin kelib olib ketishlaringiz ham mumkin. Kimga qiziq bo'lsa telefon nomerlarni ekranga qo'yamiz. Gaplashasizda lokatsiya tashlab berishadi. Kelib xarid qilib ketishingiz mumkin. Mana bu 3 tonnali motorimiz Alp Motors'dan qo'sh balonli. Endi quruq yuki yo'qligi uchun ko'rsatib o'tamiz bu yerda shebeng joy. Agar yuki bo'lsa bu yerda sakramenni ham boshqa qilmaydi. Hozir oddiy yuk yo'qligi uchun, sement boshqa narsa yo'qligi uchun postoy o'zini yurgizib ko'rsatib beramiz shetda. Bundan tashqari 3 tonna, 4 tonna, 2.5 tonna, 1.5 tonna hamma turdagi motorlarimiz bor. Hozir mana qo'sh balonni bitta sinab ko'rsatamiz. Hozirginda drive qilgan monstrimiz mana shu bo'ladi. Qarang. Zavod garantiya beryapti. Mana bu yerda birkasi bor ekan. Mana shu yerda 2 tonna, 1.5 tonna qaysi yukni ko'taradisa, o'sha yukni ko'taradi javob deyapti. Zapchaslari polniy yaponskiy deyishyapti. Zavod 3 oy garantiya beradi bu chiqarayotgan mahsulotiga. Yana bir bor assalomu alaykum. Abdurashid aka, charchamayapsizmi? Yaxshimisizlar? Sizni aka o'zi hamma taniydi. Ha, shunday. Bodo Moto o'sha mini mashina, elektromobil, ya'ni 5000 so'm, 5000 dollarga chiqqani, undan tashqari undan ham birinchi o'sha elektr skuterlar va benzinga yuradigan katta muravaylar. Ha, hozir har safar xalqimizga yangilik qilgimiz keladi-da. Hozir Kosonsoyga magazinimizni ochdik, filialimiz Qo'qon narxida qanday bo'lsa Kosonsoyda Namangandan olishlar mumkin. Yana yangiligimiz, bu safar yangiligimiz Bodo Motoga Alp Motors ostida benzinli motorlar ishlab chiqarishni boshladik. Mana Kosonsoyga birinchi bo'lishga olib keldik. Endi shuni narxlarini, boshqa narsalarni, yuk ko'tarishlarini bir sizlarga sizga bilan tanishtirib o'tamizda xalqqa. Yaxshi aka, chunki hozir asosan narx qiziqda. Siz aytyapsiz, shu zavod narxi Qo'qondagi zavod narxi bilan bir xil bu yerda Namanganda. Endi hozir hali 3-4 so'm qimmat aytishimiz mumkin, lekin kelganlardan keyin savdoga telefonda konkret bir narsa barakada bir xil bo'ladi. Sababi bitta oxirgi narx telefonda aytib bersak, kelgandan keyin aytganingiz sotmaysanmi va o'tib bergan. Ha, baribir o'tib ber deydi. Shunaqalar bo'ladi. Shuning uchun o'rtoqlar bu yerda elektrlardan boshlaymiz. Hozir kichkinasidan kattasiga qarab o'tib ketaveramizmi? Shunaqa. Masalan, kichkinaliklarimiz boshlanadi. Bir orqasiga yuk ko'tarsa ham bo'ladi, yuk yuklasa ham, lekin odam o'tirgizib olsa ham bo'ladi. Maktabga, bog'chaga odam tossa ham bo'ladigani, bozor uchirgi ham bo'ladigani. 800 dollardan bular. 800 dollardan. Ha, narxlari 800 dollardan. A bular 300 kilo yuk ko'taradi. 300 kilo yuk ko'tarayotganlarimiz 900 dollar. 900 dollar. 600 kilo yuk ko'tarayotganlarimiz bor. Mana 600 kilo yuk ko'taradi. Bor biri 60 ga.
Biri 10 bo'ladi. Bular narxlari 1050 dollar. Bu o'zi ko'tarmaydi-a? Yo'q, ruchkaga ko'tar, yordam berasiz. Nasosi bor, ko'tarib yuboradi. Xo'sh, yana qaysilari bor? Endi 1 tonnalikka kelay bo'lsak, 1 tonnalikda ham turi bitta bir 30 qurib bordi. Shuning uchun vaqtimiz ketadi, odamlarni orintirib qo'ymaylik. Boshlang'ich narxi bilan oxirgi narxlarni aytsak, 1100 dollardan boshlanadi 1 tonnaliklarimiz. Hop, 1500 dollargacha bor. 1 tonnalik ko'tarilgan. Bular ichida masalan benzinga yuradigan dvijoglilari bor, gibrid, ham akkumulyatorga yuradi, ham benzin zaryadlab yuradi. 100% akkumulyator zaryad qolganda avtomatik dvijok ishga tushadi, zaryad berib ketadi. O'shanaqa gibrid variantlar, ya'ni hozirgi yangi avtomobillar chiqadiki, gibrid xuddi shunday variantdagilari ham bor. Keyin samigilarni bizda akkumulyatorni siroga o'tgani biz hamma akkumulyatorlar yangi, keyin zaryadlari original zaryadni beradi. 100% akkumulyatorga zaryad to'liq beradigan akkumulyator trenovka qilib turadigan zaryadlari bilan beriladi. Komplekt zavoddagi. U komplekt o'zida bor. Komplekt o'zida bor bu narsalar. Tushunarli. Endi mana benzinligimiz Alp Motors ostida benzinligimiz chiqdi. Zapchaslar Yaponiya, Master Xitoy bilan o'zbeklar o'zimiz Qo'qonda zavodimizda ishlayapti. Zapchaslar Japon brend ostida keladi. Hamma zapchaslar Yaponiyadan kelgan benzinlik. Benzinliklarimiz 8 kilodan boshlab mana mana shu yerga birkasiga yozib qo'ygan. Ko'rishlaring mumkin. Mana bu 2 tonnali. Shu 2 tonna yuk nima yuk ko'tarishini 2 tonnaga garantiya beramiz biz. Garantiya, zavod garantiya beradi 2 tonnaga. Shunday. Dvigatellar ham rasxod 100 rasxod 100 km'ga 4 litr rasxod qiladi. Xo'p, nimasi tormoz tizimasi, gilamli silindr maslab bilan ishlaydi. Xavfsizlik olingan. Bularga kaskasi, damkirati, kurtkasigacha qo'shib beriladi. O'sha narxda ichida. Narxda ichida benzinliklarimiz narxi hop 1500 dollardan boshlab 2600 dollargacha bor. Yuk ko'tarish 8 kilo, 1 tonna, 1.5 tonna, 2 tonna, 3 tonna, 4 tonnagacha bor. O'sha aytgan gaplarimizga yozib kelgan kilogramiga biz garantiya beramiz. Hozir bu 2 tonnalik. 2 tonnalik, 2 tonnalik. Kuzovi baland qilib ishlangan. 2.5 tonnalik. Bu 2.5 tonnalik. 2.5 tonnalik. Bunisi 3 tonnalik mana. Keyin yana 3 tonnalisi bor ekan, bu qo'sh balon dedikmi? Ha, qo'sh balon. 3 tonnami, 3 tonnaga garantiya beramiz. Bunga ham birkasda как положено yozilgan g'ildiraklari orqasida, ya'ni mana shunday qilib ikkita balonli qilib qo'yishibdi. Zavod garantiya berar ekan. Abdurash aka, bularni o'zi masalan garantiyasini ham qiziqib so'raydiganlar bo'ladi-ku, shularga nima deyiladi? Garantiyasiga, 3 oy garantiya beramiz. Keyin biron joy zapchasidan 3 oy davomida bir narsa bo'ladigan bo'lsa, biz uni qayta ta'mirlab beramiz. Hali unaqa narsa bo'lgan yo'q. Shuning uchun 3 ta davlat, Yaponiya zapchasi Yaponiyada, Master Xitoy bilan O'zbekiston zavodiga inshaalloh olib boraman, ko'rasizlar. Shu yerda zavodda birga ishlayapti. Yo, uni zavodda biz ko'rganmiz. Borganmizda o'shani Xitoylik ikkita do'stimiz ishlayotgan edi. Ular elektron edi. Hozir benzinlikka yangilar kelgan. Ha, benzinga yangilar. Qachon tanishamiz ular? Endi yangi boramiz, tanishamizda endi hadib tildi Xitoyga hali borib zapchasni, motorollarni Xitoydan olib kelmayapmizda, Xitoylarni olib ishlatib ishlataylik. Ha, gap. Xizmatimizni qilsa ular ham. Zo'r aka. Hozir bu yerda 4 tonnalisi qaysi bir aka? 4 tonnalik tugadi. Qo'shon soyda tugab qoldi. Kecha olib kelishimiz bilan bitta olib kelodik. Sraz olib qo'yishdi uni. Ertaga 4 tonnalik keladi. 4 tonnalik qancha dedik? Hop, 4 tonnalimiz 2600. O'tib berayotgan joyimiz bor. Bor-a, biz Islom Jo'rayev kanalidan desangiz, albatta zavod narxida skidka qilib berishadi, chunki o'zimiz zavodga borganmiz, ko'rganmiz. Aka, bularni ichida samosval ham bormi to'kadi? Yo'q, samosval olib kelganmiz yo'q, nimagaki elektronniklarga samosval juda qiziqishmaydi bizning xalqimiz, sababi akkumulyatorga yurgani uchun akkumulyatorni 2 barobar ko'p rasxod qilib qo'yadi. Rasxod ko'p qiladi, shuning akkumulyatordan oladiki buni. To'ki ozayib ketadi. Ha, endi hozir benzinligimizga shuni zavod bilan ishlayapmiz. Benzinligimizda samosval keladi, o'zi og'daradigan keladi. Unda davleniyani surishga katta kuch kerak bo'lar ekanda. Bu mana kabinali, pol kabina. Ha? Pol kabinkali. Mana bu yerda kabinkalilarimiz, o'sha narx qancha bularni yuk ko'tarishi? 1 tonnaliklarimiz bor. Pol kabinkalarimiz 2 xil, 3 xili bordi. 1300 dan boshlab 1600 gacha bor. Ha, akkumulyatori, motor kuch quvvati hammasini kelib gaplashib ko'rishlari mumkin. Mana rullilarimiz 1 tonnalik bor. Pol kabinkani boshqacha versiyasi mana. Bu polniy nima deydi, mashinaga o'xshatib qo'yib ishlangan variant ekan. Juda ajoyib. Ochiq ekan. Salon qismini ham ko'rsatib o'taylik. Bunda elektronli tablolari bilan birga bitta kichkina mashincha ekan-da bu. Mashinada nima bo'lsa, avariyani nima
pechka asa magnitofoni pulti shu mashina qanaqa pul tutasa bu ham xuddi shuna yuradi. Narxi qancha buni Abdurashdiki? Narxi 1700 o'tib berayotgan joyimiz bor. 1700 ga o'tib berishadi. Islom Jurayev kanalidan saki 100 dollar o'tib berasizmi qo'lda bering. Bo'ldi. Yo, ko'proq ham. Siz rasmingiz bilan kelsa o'tib beraman. Aka, yo, 100 dollarga ana kichkina mashinchani olishingiz mumkin. 100 dollar skidka bilan 1600 dollarga. Nechta tonnali? 1 tonna. 1 tonna yuk bilan yuradi. Kabinasini ham qarang, vasho saloni dahshat ekan. Zavod garantiya beradi mana. Xohlagan svetlari bor, xohlasalar oqi bor, xohlasalar qorasi bor. Tanlab olishlari mumkin. Aka, bulari ham shunaqami? Ha, xuddi shunday. Xuddi shunday. Rangida farqi bor. Xohlagandan tanlab olishadi. Xohlasalar bizga kattaroq, bizga matskin rol kabinkali bo'lsa 600 kilolar orqada. 600 kilolar ham bor ekan. Bular qanday aka? Narxlar qanday? Ochiq chegirma bo'lyapti 600 kilolarimizda. 1300 dollardan. 1300 dollar. 1300 dollar 600 kilo. Bort 160 ga 1000 bo'ladi, 600 kilo. Gap yo'q. Ammo zo'r bo'ldi aka, haqiqatan narxlari juda nima dedi, xalq bob qilib aytilyapti. Men shundan xursandman, chunki mana uzoqqa borib olmasdan shu yerda yaqin o'rtadagilar kelishi mumkin. Bu yerga hozir Qirg'izistondan ham boshqa Olabuqadan ham tushiladi. Olabuqadan tushgan qulaydi, ha, shuning uchun. O'zi Qirg'izistonda 10 ta magazinimiz bor. Olabuqa masalan, o'shga borish uchun 500 km, 400 km yurishadi. Baqa mana 30 km ham chiqmasa kerak menimcha. Past tushib qolishadi. Shu yerdan tushib qolishadi. Bitta skuterlar bor ichkarida, skuterlarimiz. Qo'yib berganmiz 200 dollardan boshlab 800 dollargacha skuterlarimiz bor. Bemalol kelib xarid qilishlar mumkin. Xo'p, bularda tezligi va rasxodi qanaqa bo'lardi? To'kki yuradi bular. Xo'sh, elektronli bular. Bitta zaryad bilan bular ham 60-70 km yurib beradi. 160-70 50 yana tebiram 50 km. O'sha masalan, ko'cha-ko'yda ko'rib yurgan elektr skuterlar bilan hammasi bilan bir xil tortishadi, lekin past emas. Yo, bir xil bo'ladi. O'zi hammaniki bir xil bo'ladi. O'sha deyarlida unga 6 ta akkumulyator qo'ysa ham, 5 ta akkumulyator qo'ysa ham, akkumulyatorni tozasini, originalini qo'ysa bo'ldi. O'sha ko'p ketadi. 50 km yurib beradi. Zato hozir mana Bodomota zavodidagi o'zinikidan olasizlar. Bu zavod O'qanda joylashgan. Biz kirganmiz, o'sha yerda bo'lganmiz. Haqiqatan shu muravaylarda elektri va mana benzinlilarni ham hammasini o'sha yerda yig'ishadi. Adrasdagi ham olib kirib ko'rsatishgan. Garantiyani. Ha, endi o'zimiz chiqargan mahsulot shuning uchun garantiya beralamizda. Endi biz ham birodan narsa olayotgan bo'lsak, bir yaxshi sifat narsa olgimiz keladi. Xalq ham xuddi o'zimiz dedi. Shuni his qilib turib, Xitoy bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'i nazar, hamma mahsulotimizni yaxshilab chiqarishga, elni xizmatini qilishga harakat qilamiz. Shu narsalar yaxshi sifatli chiqarishga. Aka, gap yo'q. Sizdan biz juda xursandmiz. Xudo xolagan bo'lsa baraka toping aka. Mana shuna qil elni xizmati bo'lgan. Xalqimiz xalq xizmatdamiz. Avvalo shu xalq xizmatida xalq duosi bilan haqtali birikshim pulini olib, boshqa ishlarga ham bir savobli ishlarni ham Xudo xolasi ko'rsatamiz. Boshlab berganmiz. Ularni ham bir addeni video qilamiz. Keyin yangiligimiz bizdan material olganlarga addeni bir chek tashlab ketishadi bizga. Nomerlarni olib qolamizda. Shuncha bir oydan bir oy davomida yig'ilgan chekdan telefon qilamiz. 30 kishi olamiz, 20 kishi olamiz. Bir kishini tanlaymiz mahallasida. Shu odamga bermaymiz. Chunki uni mahallasida so'raymiz. Mashinangizga yordam qilaylikmi, maktabingizgami? Yo bo'lmasa bir kambag'al odam bormi, yo bir nogiron inson bormi, ayting deymiz. 30 ta odam bo'lsa, 30 ta odamdan bittasini aralashtiramiz deb olamiz, telefon qilamiz. O'shani mahallasida kim tavsiya qilsa, shu odamga yordam qilib kelamiz. Shunday. Zo'r, zo'r o'ylayapsizlar aka. Odamni o'ziga emas, lekin o'sha odamni mahallasidan yoki o'sha odam tanigan kimdirga sizga shu yordam boradi. Biz haligi aldab, chaqpalayni altirib yo boshqa narsa qilib yo bunday narsalar pul emas. Bizni material oladi. U olgan odam yo masjidiga yo maktabiga bir kambag'alga foydasi tegib ketadi. Yo, bu tushunarli, zo'r bo'pti aka, zo'r o'ylabsiz. Yana bir bor xursandmiz aka. Xudo xolagan bo'lsa ishlaringiz oldinga yursin, omadingiz bersin. Boshlab ko'rish kuncha. Iloji bo'lsa shu Abu Bakr o'g'lim bor. Bodomoto kanal ochib bergan YouTube'da. Shunga kirsa. A, bormi? Yo, Bodomoto deb YouTube'ga yozsa chiqishadi. Shu narsalarni yuklab, kiyisha qilgan ehsonlarimiz, boshqa narsalarimiz, materiallarimiz addenal odamlardan. Vaqtini olmaslik uchun kam gapirdik. Qolganlar yuklab, boshqalar yurishlarini ko'rsatib qo'yishgan o'sha YouTube kanalida Bodomotoda. Bodomotoning o'zini mana YouTube kanalida kuzatib borishingiz mumkin. Bularda polni obzorini qilinayotgan ishlari deyishyapti. YouTube ga Bodomoto deb yozsangiz,
çıkardım ana. Aniq tushunchalar berib o'tganmiz. Gap yo'q Abdurashid aka. Xudo xolosa yana yangi filial ochilsa, zavodga boramiz, yangi yilda qo'yamiz-a.